bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi vala barakot alloh sizlardan rozi bo'lsin aziz vatandoshlar qishloqdoshlarimiz ijtimoiy işte tarmoqda kuzatayotgan akalar ukalar judayam elimizdan biz minnatdormiz alloh uchun rozimiz bugun mana qo'lni qo'lga berib yelkadosh bo'lib mana deyarli o'zi mana mashidimizni pastki qismi bitib qoldi xudo xohlasa mana bir kun yarim kunda inshaalloh buni payoni intihozga yetish niyatida bo'ib turibmiz alloh taolo barchalaringizga kuch quvvat bersin ehsonda saxovatda barchalaringiz mana raqobat bo'lib olloh yo'liga mana ehsonlar bo'lyapti infohlar bo'lyapti ko'rib quvonyapmiz olloh birlaringizga ming bersin ehsonlaringizni qabul qilsin parvardigori olam mana bugun xizmatda bo'lgan ishchi xodimlarimiz alloh uchun mana kechga qadar allohning rozi rizoligi uchun avvali nafaqaga ro'zg'or bo'lsa allohning rozi rizoligi uchun chiroyli ishlarni ado qilib beryapti bularni umrini uzoq qilgin rizqini faroq qilgin alloh taolo Allah, topganlariga o'zing barokot bergin bugun xudo xohlasa shu bilan masjidimizni faoliyati poyoni itihoz yetadi ertalabdan bismillahir rohmanir rohim deb inshaolloh qolgan joyidan davom ettiramiz alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi ala barakatu